Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Barchangizga ma'lumki, 1924-1925 yillarda o'tkazilgan milliy hududiy chegaralanish natijasida dunyo xaritasida O'zbekiston nomli davlat paydo bo'ldi. Oradan salkam 1 asrga yaqin vaqt o'tdi. Shu vaqt oralig'ida O'zbekiston davlatiga kimlar rahbarlik qilganini bilasizmi? Agar siz ular haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lmasangiz, ushbu videoda O'zbekistonni boshqargan barcha rahbarlar bilan tanishasiz. O'zbekistonni boshqargan davlat rahbarlari har doim ham prezident deb atalmagan. Mamlakatimiz tarixida 1990-yil 24-martda prezidentlik lavozim sifatida ta'sis etilgan. O'sha vaqtda davlat rahbari bo'lib turgan Islom Karimov prezident deb e'lon qilindi. Ayni vaqtda O'zbekiston Respublikasining prezidenti lavozimida faoliyat yuritayotgan Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonning 12-chi davlat rahbari hisoblanadi. Endi esa keling, sizlarni davlatimiz tarixidagi barcha rahbarlar bilan birma-bir tanishtiray. O'zbekiston tarixidagi ilk rahbar Fayzulla Ubaydullayevich Xo'jayev 1896-1938 yillarda yashagan. Atoqli davlat va siyosat arbobi, Buxoro jadidchiligining faol ishtirokchisi, Yosh Buxoroliklar partiyasining rahbarlaridan biri, Buxoro Xalq Sovet Respublikasining Nozirlar Kengashi raisi, O'zbekiston SSR nomidan Sovet Ittifoqi Markaziy ijroiya qo'mitasi raisi. 1920-1924 yillarda Buxoro Xalq Sovet Respublikasi Xalq Nozirlar Kengashi raisi, 1924-1937 yillarda O'zbekiston SSR Xalq Komissarlari Soveti raisi, Akmal Ikromovich Ikromov 1898-1938 yillarda yashagan davlat va siyosat arbobi, O'zbekiston hukumat rahbarlaridan biri, 1929-1937 yillarda O'zbekiston Kommunistik partiyasi Markaziy qo'mitasining bosh kotibi. Yo'ldosh Oxinboboyevich Oxinboboyev 1885-1943 yillarda yashagan davlat va jamoat arbobi, Marg'ilondagi paxta tozalash zavodida ishchi, 1904-1914 yillarda o'zganda batraklik qilgan, 1916-yil xalq qo'zg'oloni qatnashchisi, 1917-yil oktyabr to'ntarishidan keyin Marg'ilon atrofida tashkil qilingan dastlabki qishloq shurosi, Marg'ilon uyezdidagi qo'shchi ittifoq raisi, O'zbekiston SSR Markaziy ijroiya komiteti raisi, 1938-1943 yillarda O'zbekiston SSR Oliy Soveti prezidiumi raisi, Usmon Yusupovich Yusupov 1900-1966 yillarda yashagan davlat va siyosat arbobi, O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy qo'mitasi bosh kotibi, 1953-1954 yillarda O'zbekiston SSR Ministrlar Soveti raisi, 1950-1953 yillarda Sovet Ittifoqida paxtachilik vaziri, 1938 yilda O'zbekiston SSR Oliy Sovet raisi, 1953-1954 yillarda O'zbekiston SSR Ministrlar Soveti raisi, Amin Ermatovich Niyozov 1903-1973 yillarda yashagan davlat va siyosat arbobi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan binokor, 1920-1930 yillarda Sovet organlarida ishladi, Moskvadagi Sanoat akademiyasida o'qidi. 1940 yil O'zbekiston Kommunistlar partiyasi Markaziy kengashining qurilish bo'limi mudiri, 1940-1946 yillarda Respublika moliya xalq komissari, 1946-47 yillarda O'zbekiston Ministrlar Soveti raisi o'rinbosari, 1947-50 yillarda O'zbekiston Oliy Sovet prezidiumi raisi, 1950-1955 yillarda O'zbekiston Kommunistlar partiyasi Markaziy kengashining 2-chi kotibi, O'zbekiston Kommunal xo'jalik ministri, Ministrlar Soveti gaz va kommunal xo'jalik bosh boshqarmasining boshlig'i, Nuriddin Akromovich Muhiddinov 1917-2008 yillarda yashagan
Davlat va siyosat arbobi, diplomat, Moskvadagi savdo kooperativ institutini tugatib, turli lavozimlarda ishladi. Ikkinchi jahon urushi qatnashchisi. 1946-yildan uning siyosiy faoliyati boshlandi. Namangan viloyat partiya qo'mitasi kotibi va birinchi kotibi. 1950-1951-yillarda O'zbekiston kompartiyasi markaziy komitet kotibi. 1951-1955-yillarda O'zbekiston SSR ministrlar soveti raisi. 1953-1954-yillarda O'zbekiston tashqi ishlar vaziri. 1955-1957-yillarda O'zbekiston kompartiyasi markaziy komitet birinchi kotibi. 1966-1968-yillarda SSR ministrlar soveti xorijiy mamlakatlar bilan madaniy aloqalar komiteti raisining birinchi o'rinbosari. 1968-77-yillarda Sovet ittifoqining Suriyadagi elchisi. 1977-1985-yillarda Sovet ittifoqi savdo sanoat palatasi raisining o'rinbosari. 1986-1987-yillarda O'zbekiston SSR ministrlar sovetining maslahatchisi. 1987-1996-yillarda Yodgorlik tarixiy madaniy meros jamiyati raisi. 1996-yildan Oltin meros xalqaro xayriya jamg'armasi bosh maslahatchisi. Sobir Kamolovich Kamolov 1910-1990-yillarda yashagan. 1957-1959-yillarda O'zbekiston kommunistik partiyasi markaziy qo'mitasi birinchi kotibi. Sharof Rashidovich Rashidov 1917-1983-yillarda yashagan. Davlat arbobi, o'zbek yozuvchisi, sotsialistik mehnat qahramoni. 1959-1983-yillarda O'zbekiston SSR kompartiyasining markaziy qo'mitasi birinchi kotibi. 1950-1959-yillarda O'zbekiston SSR Oliy Soveti prezidiumi raisi. Inomjon Buzrukovich Usmonxo'jayev 1930-2017-yillarda yashagan. Partiya arbobi, O'rta Osiyo politexnika institutining arxitektura fakultetini tugatgan. Marg'ilon shahri bosh me'mori 1960-yilda Farg'ona viloyati partiya komiteti instruktori 1978-1983-yillarda O'zbekiston SSR Oliy Soveti prezidiumi raisi 1983-1988-yillarda O'zbekiston kompartiyasi markaziy komiteti birinchi kotibi Usmonxo'jayev respublikaga rahbarlik qilgan yillarda siyosiy va iqtisodiy vaziyat yomonlashdi. U qat'iyatsizligi va jur'atsizligi tufayli markazning tazyiqiga dosh bera olmay, 1984-1988-yillarda O'zbekistonning ko'plab xo'jalik va partiya arboblarini paxta ishi va o'zbeklar ishi degan soxta siyosiy ayblovlar natijasida qatag'on qilinishiga, xalqning milliy g'ururi va qadriyatlari kamsitilishiga yo'l qo'yib berdi. Rafiq Nishonovich Nishonov 1926-yilda tug'ilgan. Siyosat va jamoat arbobi 1951-yildan tuman partiya komiteti kotibi 1963-1970-yillarda O'zbekiston kommunistik partiyasi markaziy komitet kotibi 1970-yildan Shri-Lanka Respublikasi va Maldiv Respublikasida Sovet Ittifoqining favqulodda va muxtor elchisi Sovet Ittifoqining Iordaniyadagi elchisi 1985-1986-yillarda O'zbekiston SSR tashqi ishlar vaziri 1986-1988-yillarda O'zbekiston Oliy Soveti prezidiumi raisi 1988-1989-yillarda O'zbekiston kommunistik partiyasi markaziy komitetining birinchi kotibi 1989-1991-yillarda SSR Oliy Soveti Millatlar Sovetining raisi Rafiq Nishonovich Nishonov respublikaga rahbarlik qilgan yillarda qat'iyatsizligi, uzoqni ko'ra bilmagani tufayli markazning O'zbekistonga nisbatan g'arazli siyosati va qatag'onlari davom etdi. Ijtimoiy-iqtisodiy hayot og'irlashdi, millatlararo adovatlar kuchaydi. Islom Abdug'aniyevich Karimov
1938-2016 yillarda yashagan davlat va siyosat arbobi. 1991-2016 yillarda O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti. 1994 yilda O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni va 2007 yilgi prezidentlik saylovlari hamda 2015 yilgi prezidentlik saylovlari g'olibi. Islom Karimov davlat rahbari sifatida faoliyatini 1989 yil 23 iyundan boshlagan. 1990 yil 24 mart kuni O'zbekistonda prezidentlik lavozimi joriy qilingunga qadar O'zbekiston SSR kommunistik partiyasi birinchi kotibi bo'lgan. Islom Karimov boshchiligida O'zbekiston o'zining konstitutsiyasiga ega bo'ldi. Birlashgan Millatlar tashkilotida tan olindi. Shavkat Muromonovich Mirziyoyev 1957 yilning 24 iyul kuni Jizzaxda tavallud topgan. 1981 yilda Toshkent irrigatsiya va meliorasiya institutini bitirgan. Institutning komsomol tashkiloti kotibi bo'lib ishlagan. Keyinchalik partiya tashkiloti kotibi va prorektor lavozimlarida ishlagan. 1992 yilda prorektorlikdan Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumani, sobiq Kuybishev tumani hokimligiga ko'tarilgan. 1996 yilgacha ushbu lavozimda faoliyat yuritgan. 1996 yil sentyabr oyidan 2001 yil sentyabriga qadar Jizzax viloyati hokimi. 2001 yil 11 sentyabrdan 2003 yil 11 dekabrgacha Samarqand viloyati hokimi, 2003 yil 11 dekabrdan O'zbekiston bosh vaziri, 2005 yil 28 yanvardagi yangi chaqirilgan Oliy Majlisda qayta tayinlangan, 2005 yil 4 fevraldan bosh vazir, agrosanoat majmuasi rahbari, 2016 yil 8 sentyabrda Oliy Majlis palatalarining qo'shma qaroriga muvofiq O'zbekiston prezidenti vazifasini bajaruvchi etib tayinlandi. 16 sentyabrda prezidentlikka nomzodi tasdiqlandi. 2016 yil 4 dekabrda bo'lib o'tgan saylov natijalariga ko'ra O'zbekiston Respublikasining ikkinchi prezidenti etib saylandi.